Erkak kishiga onasidan keyin eng mehribon inson bu qiz bo'ladi. Qizi bor akalar, shuni payqaysizlarmi? Onadan keyin erkak zotiga eng mehribon, kuyinadigan inson bu qiz bo'ladi. Man shu gapni gapirsam, bir do'stimiz aytadilarki, to'g'ri, qora aka. Kichkina qizcham kelib qo'ynimga o'tirdi-da, barmoqchalari bilan soqolimni oqini sanay boshladi. Yugurib turib onasini qo'yniga borib o'tirib, adamni soqolini oqi 17 ta bo'pti deb turib, mani soqolimni oqini sanab yurgan ekan deydi. Ota uchun eng ko'p suyunadigan ham shu qiz. Ota uchun eng ko'p kuyinadigan ham shu qiz. Uzatgan qiz otam, onam nima yeyotgan ekan deb turib, ovqat oldida o'tirsa, xayoliga birinchi otasi keladi, onasi keladi. Qizinglardan bitta so'rab ko'ringlar, ona, qizim, kaftingizni ochib Allohdan birinchi nimani so'raysiz deb bitta so'ranglar. Qiz duo qilsa, birinchi otasini duo qiladi. Keyin onasini duo qiladi. Keyin boshqalarni duo qiladi.